Salam dostlar, men dostlar şiirinden mыңlarning ajoyib vaqti xayrli bo'lsin. Men bu şiirimni o'lcha xalqimga bag'ishlayman. Yağdın yağmur 10 gün bo'ldi to'xtamay. Qalbingda itqinana azob bor. Boylarning o'g'sida qalay bor, ammo yana yo'qsullarning uyi voy. Yak osmon g'azab qilib qoldingmi? Meynatlarni yağmur bilan yudingmi? Yoki mening g'azabim bor dedingmi? O'tinayman endi to'xta, kambag'alni ko'rding. Shiddatli kam ushqur tushgan shu tamchi. O'tib ketar shu namratning uyidan. Bu yağmurdan xushal bo'lib kulganlar g'am qilib boqqan deysan yana nimadan? Kundalikni kunda tepib yeydigan chiqolmadi bu yağmurda uyidan. Hatta 10 gün yağdan g'azab sharqirab, kichikkina shu savdogar bechora 5 qatli turmushlarning g'imidan. Yağdan shunda g'azab bilan ey yağmur. Ko'z yoshlaring taram-taram oqdi ham. Tuproqlaring yiltizimi bo'ldi nam. O'tinayman to'xtab qolgan ey yağmur. G'uljiliklar sendan afu so'raydi. O'tgan bo'lsa kechirib o'tgan xatolik. Bu hayotda yashash bekmi jafolik. İnsankenmiz belkim öt xatolik. O'tinayli to'xtab qolgan ey yağmur. Yo'qsullarning kuni tasdi qolmasin. Sodolları to'xtab qilib bu kunda shu turmushning g'amlari ham basmasin. Kechirib o'tgan bo'lsa xatolik. Bu hayotda tasdir yashash jafolik. Ey aziz yurtdoshlarim, can xalqim, esga oldim bugun yana sizlarni. Yog'da ajab shiddat bilan bu yağmur, g'am basqanda yağmurlarda kimlarni. 10 kun bo'pti havo tutuq bo'lg'ili. Simsim qattiq yağmurlar ham yoqqili. Uyinglardan bu yağmurlar o'tdimi? Ulgirdingmi silyovlarni yopqili. O'g'sida qali yo'q qirindosh. Amanmısız öyden yağmur öttümü? Bulalmadık demallık hem nefes. Bu günlerde yağmur kıynak koydu mu? Tabiatki amal yokken can dostum. Yaxşı tilek tileymen men sizlerge. Ama kimge zahmet yetip kalmasın hem sizlerge. Aman bulun yurttaşlarım kıyırındaş. Asallıkını bersin deymen her kimge. Aman bulun yurttaşlarım kıyırındaş. Asallıqni bersin deyman har kimga. 抖音